بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10-15 دقيقة وقتımız var. Şam yaklaşıp kalıyordu. Şu esnada bugünkü günde mavzu sıfatı da trend mavzulardan biri sıfatı da tahlil kılınıyetken, bahs kılınıyetken seriyallar doğrusuna toxtalib o'tmoqchiman. Seriyallar doğrusunda hozir eng qaynoq ko'pchilikni e'tiroziga sabab bo'layotgan yoki ko'pchilik bahs qilayotgan ba'zilar tarafini olayotgan serial Hovli seriali doğrusunda ozgina bilgi berib ketishlikni maqsadga muvofiq dedim. Avvalo o'sha Zo'r TV'da berilayotgan turk seriallari sifatida ko'rilib, o'zbekchilik tiliga tarjima qilib berilayotgan kino to'g'risida ba'zi telefon zapslarini eshitdik. Ya'ni Zo'r TV'ni xodimlaridan biriga, muharrirlardan biriga telefon qilishib, bu to'g'risida e'tirozini bildirishgani va e'tirozni to'g'ri qabul qilganligi to'g'risida ma'nolarini eshitgan edim. Undan keyin unga e'tiroz, o'zlaricha kimdir e'tiroz bildirgandek, e'tirozga yana e'tiroz, keyin yana bir ayol kishi chiqib, tarbiyaviy ahamiyatga ega kino bu davom etsin deyaptilar. Bunlar barchasi sathiy tushunchalar, ya'ni sathiy degani mavzuning aslini bilmaydi, o'zini ko'zini oldida ko'rinib turgan narsasini tarafini olayotgan odamlar. Keyingilarini aytmoqchiman. O'sha oxirgi opamizning ham gaplari juda o'ta sathiy mavzuda, o'ta yuzaki, o'ta sayoz tushuncha bilan gapiryaptilar. Asli kinoni asli maqsadli kino. Bu kinoni turklarning kinosi emas aslida. Bu kino Avstraliya kino ustalari tomonidan ishlangan Wentworth degan kino, Wentworth degan kinodan birga bir ko'chirib kopiya qilib olingan. Turkiyada Star TV tomonidan qo'yilyapti. Star TV Turkiyadagi Rutuk degan tashkilot bor. Rutuk deydi ularda, radio va televizion ust kurumi deydi. Ya'ni radio va televizion ko'rsatuvlar, kinolar, seriallar to'g'risida ust qurum bor, ya'ni bunga mas'ul bo'lgan alohida tashkilot bor. O'sha tomonidan unga shikoyat qilingan kino bu kino. Kinoni adolat baqalligi deydi Turkiyada. Ya'ni o'sha sud tizimiga tegishli, jinoyatga jazo berish strukturalariga tegishli tizimlar bu kinoning ustidan shikoyat qilishgan. Hattoki 2018-yilda boshlangan bu sezon kinosi Twitterda maslagimi kirlatma flash mob orqali juda katta e'tirozlarga sabab bo'lgan. Ya'ni turmada bo'layotgan holatlarda turmaning ishchilari o'tga narkotik olib kirishlik, pichoq, telefon, har narsani olib kirish, turma ichidagi ishchilarni jinoyatchilar sotib olishiga o'xshagan narsalarini shikoyat qilib yozishgan. Bu o'sha shikoyatdan ham bosib o'tganligini sabablari bor. Turkiyada televizion dizilar, dizi seriya ularda, seriallar mavzusida o'sha kim Sultan Sulaymon to'g'risida kino ishlashgan edi. Kino sektorida o'sha solchilar bor. Solchilar degani musulmonlarni yomon ko'radigan toifalar bor. O'zlaricha yevropalashganman deydi. Aslida Yevropaga ham yoqmaydigan, musulmonchilikdan chiqib olgan, o'zlaricha biz nima deydi ularda? Layiqmiz deydi. Ya'ni orientalistlar, sharqshunoslar degan tushunchadagi odamlar. Islom bizga din kerak emas, din hammaning qalbida. Islomni aralashtirmalaring, islom bosqinchi degan tushunchani oldinga suradigan toifalar bor. O'sha toifalar tomonidan ishlangan kino. Kino tamomila millatning asli unsurlariga hujum qiladigan kino. Kinoda ko'rinib turibdi, to'g'ri, o'tda baribir har qanaqa kinoda ham insoniy adolat, zulmga qarshi turish, mazlum kishiga insonlarning rahmini keltirish asoslariga quriladi. Agar bular bo'lmasa odamlar kinoni ko'rmaydi.
lekin uning ostida insonlarning axloqlariga juda qattiq zarba berish uchun tayyorlangan, hozirlangan kino. Asli o'sha Avstraliya kinosi hisoblanadi, White Ward degan kinodan olingan, ko'chirib birga bir ko'chirib olingan. Bu turklar o'sha Star TV'da bugungi kunda tili bilan aytganda, hozirgi kunda tili bilan aytganda, siyonizm tashkilotlariga aloqador qurumlar tomonidan ishlangan kino. Siyonizm tashkilotlarini insoniyat ustidagi jinoyatlari doim gapiriladi, ko'pchilik buni tan oladi, biladi. Ular inson millatini, har qanday millatni axloqini buzishlik uchun qo'lidan kelgan hamma narsani qilishadi. Chunki insonlarning axloqi buzilsa, mentalitet haqida tortishuv bo'pti-ku, insonlarning mentalitetiga zarba berilsa, o'sha millat, o'sha xalq yemiriladi. O'zining asliyatini yo'qotadi. O'zi mentalitet, o'zlik degani o'zlik. Men kimman desam, mana nomim Abror degani bilan men bir joyga chiqadigan bo'lsam, meni endi millatim bilan, dinim, qadriyatim, e'tiqodim bilan eslaydi odamlar. Yaxshi ish qilsam musulmonlar shunaqa bo'ladi deydi. Yomon ishga qo'l ursam, o'zi o'zbek musulmonlar shunaqa bo'ladi degan yomon salbiy bahoga o'tib ketadi. Ana shu bu musulmonlar, o'zbeklar shunaqa degan gap bilan odamlarni tanqid qilayotganlar mentalitetni birinchi planga qo'yib gapiryapti. Shuning uchun mentalitet himoyasi muhim. Har bir musulmon, har bir millat, har bir o'zbek o'zi o'z mentalitetini himoya qilishlik uchun shahdam turish kerak. Bu seriallar to'g'risida hali aytdim. Turkiyani o'zida Rutukka shikoyat qilingan, ya'ni radio televizion ust qurumiga shikoyat qilingan, Rutukni kuchi yetmagan yoki kinoni to'xtatib qo'yishlikka. Keyin Twitterda flashmob o'tkazishgan. Flashmobda meni maslagimni kirlatma degan ma'noda flashmob qilishgan. O'sha flashmoblarda bu kinoning, serialning axloqqa ta'siri, yolg'on ustiga qurilgani va odamlarni, hattoki ko'chalarda odamlar o'zlari o'shunaqangi kinodan ta'sirlanib, o'shunaqangi jinoiy ishlarga bahona, ya'ni sabab qidirib topayotganligi to'g'risida shikoyatlarni qilishgan. Bizni haqiqatda tan olishimiz kerak. O'zbek kino sektorida juda orqadamiz. Biz falonchining kinosini olib kelib tarjima qilib, pistonchining kinosini olib kelib tarjima qilishdan ko'ra kinoni ishlashimiz kerak o'zimiz. Rejissyorlarimiz, ssenaristlarimiz, kinoga aloqador jabhada biz e'tibor qaratishimiz kerak. Eski ya'ni asl o'zbek millatining, musulmon millatining qadriyatlarini haqiqiy ma'noda dunyoga tanita biladigan, dunyoni bizga havas qilishligiga erishadigan kinolarni ishlashimiz kerak. Men qarshiman albatta, bu Hovli degan kino, hatto Chuqur degan kino bor. Chuqurni ham turklarni o'zini kinosi emas, u ham ko'chirib olingan. Madjazir degan kinosi bor, u ham ko'chirib olingan. Turklarni o'zini sektoridan kinosi emas bu. Seriya ssenariyni o'g'irlashyapti, hodisalarni o'g'irlashib olishib bizda kino, o'zlarida kino qilib ishlashyapti. Bizikilar u ko'chirib olinganini olib kelib tarjima qilib berishyapti. Shu qadar, ya'ni orqadamiz. Bu tanqidiy ma'noda bundan xulosa chiqarib olishimiz kerak. Shom bo'ldi, 10 minut munosabat sifatida bildirmoqchi edim. Alloh nasib qilsa, balki shomdan keyin ham ko'risharmiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizga o'zligimizni, milliy va diniy qadriyatlarimizni himoyasida jasorat ko'rsatib, dinimiz, millatimiz kelajagi uchun yaxshi manfaatli ishlar qilishimizda o'zi madadkor bo'lsin. Subhanak allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.